yigirma birinchi subut muqumxonov va uning gumashtalari ustidan sud jarayoni boshlanganini yana arslondan eshitdi ular shahar militsiya boshqarmasi boshlig'i o'rinbosarlaridan birining nevarasini sunnat qilish munosabati bilan berayotgan nahorgi oshida uchrashib qolishdi mana oxir oqibat baribir ham qora kursiga o'tirdi eski oshnamiz dedi u gapining ohangidan uning bu voqeadan afsuslanayotganini ham xursand ekanligini ham bilib bo'lmasdi nima qilib qo'yibdi qanaqa moddalar bilan ayblanishyapti deb so'radi subut va ayni paytda ko'nglining tub tubidagi xo'sh men o'zimchi bundan qoniqish hosil etayotirmanmi degan savolga javob qiladi aybi ko'p dedi arslon sud tugasin hukmdan bir nusxasini beraman maqolami hikoyamni yozasiz sudda oqlanmasligiga kafolat bormi deb so'radi yana subut har qalay bu odam katta oxurlardan oziqlanib katta katta tanishlar orttirgan olmaydi. endi olmaydi. sudgacha o'sha siz aytgan valiy ne'matlari rosa harakat qilib ko'rishdi hatto uni jinniga ham chiqarishmoqchi bo'lishdi lekin bu nayranglarning birortasi ish iş bermadi ishni sudgacha olib keldik davlat ayblovchisi juda tajribali qat'iyatli prokuror uning qo'lidan omon chiqqani shu paytgacha bo'lmagan qolaversa janob Muqimxonovning xalqaro qidiruvdagi jinoyatchilar to'dasi bilan og'iz burun o'pishib qilgan kirdikorlari rad etib bo'lmas dalillar bilan isbotlangan voy qistalog'e xalqaro jinoyatchilar bilan topishgan ekanmi ha judayam chirkin razilona ishlar xullas sud hukmi asosida o'tkir salguzashtlarga boy bir asar yozsangiz bo'ladi unda menga sudda qatnashishga ruxsat olib al bera olasizmi hojati yo'q uning qiyofayu basharasi sizga shusiz ham yaxshi tanish keyin qisqasi sudda qatnashmaganingiz ma'qul unda siz eshitishingiz noo'ng'ay voqealar haqida ham so'z borishi kutilmoqda tushunmadim sudga chaqirilayotgan guvohlar orasida sobiq xotiningiz afifa zokirova ham bor endi subutning ensasi qotdi obbo shu afifani aralashtirmaslikning iloji yo'qmidi arslon eski yaralarni tirnashning nima hojati bor edi gap faqat eski yaralar haqida emas birodarim muqimxonovga qo'yilgan ayblar orasida fermer xo'jaliklariga yer berish chog'ida ularni pora berishga majburlash bilan bog'liq holatlar bor undan keyin afifa zokirova uning razil talablarini inkor etgani bois unga tegishli fermer xo'jaligini qasddan bankrot holatiga olib kelgan voy ablahey yomonning kuchi yapaloqqa yetibdiku shunchalikka ham boradimi bunisi hali holiva jinoyatchi gumashtalarga militsiya xodimi mo'min qobilovni otib o'ldirish haqida ko'rsatma bergan qotillikni esa o'ziga bo'ysunishni istamagan boshqa bir kishining bo'yniga qo'ymoqchi bo'lgan aha demak gap ko'p ekanda ha gap ko'p darvoqe siz uni afifa zokirovaning hayotini poymol qilganligi marhum zohidiyga katta pul evaziga sotganligi haqidagi gaplarni yana qo'zg'ash haqidagi fikrga qanday qaraysiz o'tgan gal muqimxonov zohidiyning kutilmagan o'limi tufayli suvdan quruq chiqib ketgandi endi unga avvalgi safar qo'yishning iloji bo'lmagan ayblarini ham isbotlash imkoni tug'ilmoqda subut kuldi arslonga qarab boshini chayqab qo'ydi endi unga agar chindan ham himoyachilari yuz o'girishgan bo'lsa nima ayb qo'ysangiz ham o'taveradi ammo lekin menga qolsa eski gaplarni qo'zg'ab o'tirmagan bo'lardim fikringiz qisman to'g'ri biroq afifa zokirova guvohlik berayotgan chog'ida o'tmish bilan bog'liq savollar ham tushishi tayin bilmadim bilmadim arslon ishga shoshayotgan munosabat bilan suhbat ana shu nuqtada uzildi sud tugab instansiyalardan o'tgach o'zim sizga xabar qilaman dedi arslon xayr subut idorasiga kelib ancha vaqtgacha boyagi suhbat ta'siridan chiqolmay o'tirdi muqimxonovning qamoqqa tushishi uni rostakamiga hayratga solgan nahotki bu o'tda yonmas suvda cho'kmas odamning ham safari qarigan bo'lsa deya astoydil ajablanayotgan edi nafsil amrini aytganda subut badiiy ijod binobarin inson ruhiyati tahlili bilan ancha yillardan buyon shug'ullanib kelayotgan kishi sifatida muqimxonov shaxsiga doimo favqulodda bir hodisa deb qarardi buning sabablari ko'p edi eng birinchisi bu odamning uzluksiz omadi kelib yurishi o'zi bir mo'jiza derdi subut qachon qaysi zamon qanaqa tuzum bo'lmasin darrov suvning betiga chiqib oladi har qanaqa mushkul muammoni yechishga qodir tanish bilish qilibmi yalinib yolvoribmi do'q po'psa bilanmi sovg'a salom yoki katta pora evazigami xullas ishini bitkazadi muxtasar qilib aytganda tegirmonga tushsa ham butun chiqadi o'rislarning ahmoqlar omadli bo'ladi degan gapi bor muqimxonovni esa sirayam ahmoq deb bo'lmaydi uni o'ta ketgan ayyor deyish ham mumkin emas o'rni bilan g'alati g'alati soddaliklari ham bor chamasi uning oxir oqibat qonun qo'liga tushishiga ham ana shu soddaligi sabab bo'lgan muqimxonov haddan ortiq ochko'z xasis va layin odam deyishga ham subutning tili bormasdi unday bo'lsa afifaga qilingan lutfu karam ayniqsa qimmatbaho hovli tuqfa etishda hech bir mantiq qolmas edi yoki yoki u subut o'ylaganchalik murakkab shaxs emasmikin ehtimol u oddiygina bir nafs bandasi aniqrog'i o'z hirsining quli shahvoniyat xizmatkoridir ehtimol uning butun umri orzu umidlari nomayi amoli ana shu oddiy va jo'n tushunchaga bo'ysundirilgan chi bunday nasllarni lo'ndagina qilib xotinboz deyishadi bu qavm uchun nomi ayol bo'lsa bas suqlanib qarayveradi uchragan xotinga qarab shuni ham bir ko'rsam degan hayvoniy mayil uyg'onaveradi bunaqa erkak hayvondan ham battar bo'ladi chunki hayvon zotining jinsiy mayli yilda bir belgilangan vaqtda uyg'onadi va bu tabiatning muayyan qonun qoidalari bilan bog'liq shahvatparast zinokor erkakning esa mayli yil bo'yi har kun har soat avjida har xotinga oshiqu har qizga xushtor avliyo deganlari aynan shuning o'zi bo'ladi ba'zilari umrim davomida mana buncha ayolni ko'rdim deb maqtanib ham yuradi go'yo shu bilan hayotda yuksak bir natijaga erishgandek his etadi o'zini ajab maxluq ekanda o'zi inson zoti albatta muqimxonov shunchaki xotinboz emas bu borada ham uning boshqalarga mutlaqo o'xshamaydigan o'ziga xos jihatlari bor u ayolga faqat hirsini qondirish manbai debgina qaramaydi u ayolga jamiyatda yuksak mavqe martabalarni egallash vositasi debgina ham munosabatda bo'lmaydi uning ayolga bo'lgan munosabati bir jumboq shuncha yil yashab shuncha ayollar bilan turmush qilib yoki yaqin munosabatda bo'lib hanuzgacha farzand ko'rmagani ham g'alati yoki bepushtmikan o'ta shahvatparast kimsalarning ko'pincha urug'doni puch bo'ladi deyishadi yo o'zi istamaganmi o'zi singari maxluqot urug'ini ko'paytirib odamiyat safini bulg'ashni xohlamadimikin qarang a darvoqe olijanoblik masalasida muqimxonovni judayam rasvo odam deyish to'g'ri bo'lmas paytida subutga ham astoydil yordam bermoqchi bo'ldi ishlarga joyladi qolaversa afifaga munosabatini ham mutlaqo nomardlik deb baholash insofdan emas birinchidan afifani u xufiya islovotxonada uchratgani bois darhol xotinni qo'yib unga uylanishi mantiqan ham mumkin emasdi Garchi qizning bokiraligiga ishonch hosil qilgan va uni yurakdan yaxshi ko'rib qolgan bo'lsa ham ikkinchidan afifaga keyin ham mudom ko'maklashishga harakat qilgan hovli tuhfa etgan albatta keyinroq uni zohidiyning qo'yniga solishga uringanini hech narsa bilan oqlab bo'lmaydi bu borib turgan razolat pastkashlik biroq muqimxonov o'sgan ulg'aygan va aylanib yurgan doiralarda mansab mavqe manfaat uchun o'z xotini qizini birovga qo'shishdan toymaydigan odamlar to'lib toshib yotibdi ku shu ma'noda uning bu harakatini o'ta dahshatli xiyonat deb baholash adolatdan bo'larmikin men nimalar deyapman o'zi birdan hushyor tortdi subut men nega muqimxonovga achinyapman nega hadeb uni oqlamoqchi bo'lyapman menga nima bo'lyapti axir yaqin yaqingacha uni ko'rgani ko'zim otgani o'qim yo'q ku uni hatto odam deb hisoblashdan ijirg'anar ku nega men bunaqa o'zgarib qoldim buning sababi nima subut ruhiyatida yuz berayotgan keskin o'zgarishni bugun birinchi marta his etayotgani yo'q u bu o'zgarishni farizaning to'shagida birinchi his etgan o'shanda aysh farog'atli oqshomdan so'ng maza qilib uyquga ketgan va ayni sahar ko'kragida nogahon paydo bo'lgan og'riqdan so'ng sachrab uyg'ongan va o'ziga menga nima bo'lyapti o'zi deya savol bergan edi shundan buyon o'tgan oylar yillar mobaynida o'zi tubsiz jarlik deb atagan girdobdan uzoqroq yurishga harchan urinmasin ich ichidan uning qirg'og'iga tobora yaqinlashib borayotganini his etar farizani ko'kragidan harchan itarmasin Oqta nuqtan uning sirli xotiralarga to'la xobgohida yotib qolar buni maslik oqibati yoki shu bechora bevaning savobini ham kimdir olishi kerak-ku. xohlagan paytida uni tashlab ketishi mumkin qabiladagi ahmoqona bahonalar bilan izohlasa da amalda to'laligicha boyvuchchaning tutquniga aylanib qolayotganini sezar bundan goh qo'rqar gohida esa xo'sh nima bo'pti deya parvo qilmaslikka urinar ba'zida esa tunlari uyqusi qochib u haqda uzoq uzoq o'ylarga tolar hamonki men birinchi xotinim va farzandim huzuriga qaytib borolmadim afifani kechirolmadim endi fariza bilan do'stlashib yurishga haqliman ku muhimi o'z hayotiy prinsiplarim imon e'tiqodimga xiyonat qilmasam bo'ldida deya o'ziga tasalli berishga urinardi shuning barobarida ko'nglining bir chetida sen allaqachon hayotiy prinsiplaringga xiyonat qilib bo'lgansan sen endi boshqa dunyo boshqa muhit odamiga aylanding degan og'ir bir tanbeh yangrab turgandek tuyular edi nega shunday bo'ldi deb o'yladi bugunu nega men to'q to'kis hayot kechira boshlaganimdan so'ng boshqacha odamga aylandim pulim yetarli uy joyim bor qizimga qishloqdagi ukamu qarindoshlarimga yetarlicha yordam qilib turish imkoniyatiga egaman istagan chog'imda dunyoning eng xushhavo joylariga sayohat qilib yayrab dam olishim xohlagan kunim ko'nglimga yoqqan mashinani sotib olishim ko'zimga yaxshi ko'ringan ayol bilan do'stlashishim mumkin aslida farovon hayotning mazmun ma'nosi shu emasmi ilgari qashshoq jurnalist chog'imda faqat chiroyli orzular balandparvoz hayollar surib o'zimcha toza halol prinsipial yashab yurar edim harom xarishdan o'zimni uzoq tutar edim pora olmasdim o'g'irlik qilmasdim nega iloji imkoniyati bo'lmagani uchunmi bor edi shekilli shunchaki men mana bunaqa to'kis farovon hayotning mazasini tatib ko'rmagan edim endi esa bu hayotdan mosvo bo'lmasligi uchun har qanaqa ishga qo'l urishga tayyor holatga kelib qoldim mashhur kinofilmdagi yashash yaxshi yaxshi yashash undan ham yaxshi degan hazilomiz gap qanchalar to'g'ri ekanini endi tushunib turibman demak demak men muqimxonovni ham tushunishga harakat qilishim kerak davrbek to'kis va farovon yashashni dunyo lazzatlaridan to'yib to'yib bahramand bo'lishni istovchi kishi bas shunday ekan uning mudom yaxshi amalu lavozimlarni egallashga bo'lgan intilishini mansabda bo'lgan ishlarda odamlar mushkulini oson qilish evaziga ulardan xizmat haqi olish istagini ko'r ko'rona qoralash mumkinmi axir faqat maoshning o'ziga yaxshi yashab bo'lmaydiku pora degani ham aslida shartli bir tushuncha odamlarning o'zi orqangdan quvlab izlab yurishadi qanday qilib bersam ekan deb berib bo'lgacha esa o'zida yo'q baxtiyorlik his etadi quvonchini boshqalar bilan baham ko'rishga shoshadi axiri shungayam a deya chuqur qoniqish bilan hikoya qiladi chunki u berib o'rgangan maktabda o'qituvchiga kasalxonada shifokorga milisaga prokurorga sudga va hokazo chunki u pora berish o'zi uchun nomusidan voz kechish singari pastkashlik haqoratli hodisa ekanini unutib yuborgan aniqrog'i unga esini tanigan kunidan boshlab shuni o'rgatishgan kimgadir ishing tushsa uni pora bilan hal qilish mumkinligini obdon tushuntirishgan to'g'ri bolalikdan har bir ishni halol haqqoniy qonuniy hal qilishga o'rgangan ya'ni maktabda o'z kuchi bilan o'qigan o'qishga o'z bilimi bilan kirgan ishga o'z iqtidori tufayli joylashgan odamlar bor subutning o'zi ham shunaqalardan lekin bunday odamlarning butun umri og'ir mehnat mashaqqat azob uqubat va yarim kambag'allik bilan o'tadi shuning uchun ularning aksariyati ma'lum bir nuqtaga yetgach buziladi aniqrog'i mo'may nohalol daromad topishga imkon beruvchi mavqe martabaga erishgach o'zini tiya olmay buzilib ketadi chunki chunki halol yashash halol mehnat qilish bilan to'kis boy badavlat turmush kechirishning iloji yo'q shunaqamikin axir qancha qancha kishilar firma ochib tijorat qilib yoki mahsulot ishlab chiqarib boyib ketyaptiku o'shalar ham halol to'g'ri yashamoqchi bo'lsa topgani qorindan ortmaydi demak agar muqimxonovning o'rinda bo'lganimda men ham xuddi shu yo'ldan borardim shundaymi bilmadim bilmadim balkim balkim men adashayotgandirman balkim halol pokiza toza va to'g'ri yashash mumkindir hali ishxonasiga kelgach farizaning oldiga kirib arslondan eshitgan gaplarini aytib berdi fariza unga xavotirlanib qaradi ishqilib tergov chog'ida bizlarni ham sotib qo'ymasinda meni nima deb sotadi haligi qo'shma korxona ochish chog'ida uzatgandik ku e ha o'shami dedi beparvolik bilan subut muqimxon uchun bizlar uzatgan pora dengizdan tomchi agar u bunaqa tarzda olganlarning hammasini aytadigan bo'lsa yana yuzlab tomlar hosil bo'ladi uning jinoyat ishida menimcha ungacha bormas chunki unga qo'yilayotgan ayblar juda jiddiy ekan harqalay ozgina bo'lsa ham vijdoningiz qiynalayotgandir deb so'radi fariza mutlaqo jiddiy ohangda subutning ensasi qotdi nega nima deb qiynalishi kerak o'sha odamning mutlaqo tubanlashib ketishida mening ham hissam bor debdi ha uni aytyapsizmi u holda birinchi galda sizning vijdoningiz qiynalishi kerak vaqtida tashlab ketmasdan tarbiya qilganingizda ehtimol <imitimul>, shunchalik xor bo'lib ayanchli ahvolga tushmasmidi fariza subutning gapidagi ki achchiq kinoyani anglab jahli chiqdi o'zini bosdi birovni birov hech qachon xor qilolmaydi bilib qo'ying dedi odam o'zini o'zi xor qilishi mumkin u holda birovni birov baxtli ham qilolmaydi shunaqami albatta har bir kishi o'z taqdirini o'zi yaratadi men bo'lsam olloh taolo kishining taqdir peshonasini oldindan belgilab qo'ydi deb o'ylab yurgan ekanman kinoya qilmay qo'ya qoling olloh sendan harakat mendan baraka degan ekan mavzudan chetga chiqib ketdik gapimiz muqumxoning qismati haqida boshlangan edi mavzuga qaytish qiyin emas muqumxonov ham o'z qismatini o'zi yaratgan harom xarishga qorishgan hayot va faoliyatning yakuni bir kunmas bir kun xuddi mana shunday yakunlanishi aniq edi siz hatto hozir ham unga achinmayotgan ekansizda bag'ringiz buncha qattiq bo'lmasa achinishdan nima naf sizu biz endi unga yordam ham berolmaymiz mabodo bir mo'jiza yuz berib u uzoq yillik qamoq jazosidan qutulib qolgan taqdirda ham o'zgarmaydi hammasini xuddi o'sha tarzda davom ettiradi chunki tabiatan johil odam u men uni o'zgartirishga harakat qilib ko'rgan edim siz aytmoqchi tarbiyalashga uringanman foydasi bo'lmagan chamasi nafsi buzuqlik ham tug'ma bo dard bo'lsa kerak garchan bu dard keyin odamning imkoniyatlari miqyosi kengaygandan so'ng paydo bo'lishi ham mumkin fariza shunday deb yer ostidan subutga qaradi subut ko'zini olib qochdi shamani sezmaslikka oldi u hu o'sha kungi voqeadan so'ng fariza mening yosh juvonlar bilan ishqibozlik qilishimga qarshi emas ekan degan xulosaga kelgan edi oradan to'rt kun o'tgach arslon yana qo'ng'iroq qildi sizni bir piyola choyga taklif qilmoqchi edim dedi bahayr tinchlikmi deb so'radi subut nima prokuratura xodimi biror kishini choyga taklif qilishi mumkin emasmi kuldi arslon mumkin emas dedi subut ham hazilni davom ettirib u faqat so'roqqa taklif etishi mumkin agar o'zining ishi tushgan bo'lsachi a unda boshqa gap xo'sh qayerda ziyofat qilasiz restoranda yo'q qahvaxonada qahva ichamiz mayli ular qosh qorayganda ahil qahvaxonasida uchrashishdi suhbat anchayin qisqa bo'ldi dastlab arslon afifani sudga chaqirish fikridan voz kechganligini aytdi shusiz ham Muqimxonov haqqoniy jazo sini oladi insonparvarligingizga qoyil dedi Subot. siz asli prokuror emas oqlovchi bo'lishingiz kerak ammo lekin afifaga yana yordam qilganingiz uchun rahmat arzimaydi siz ham iloji bo'lsa bir kishiga yordam qilsangiz kimga singlimning eriga abduvoygami iye yeah. nega darrov aytmadingiz u o'zimizning ukamiz ku qanday yordam kerak ekan parijdagi xalqaro fotoko'rgazmada qatnashish uchun asarlarni yig'ib chiroyli bir albom tayyorlash kerak ekan sizning germaniyada sheriklaringiz bor deb eshitganman germaniyadami yoki finlyandiyadami qayerda chiqarish kerak ishqilib sifati zo'r bo'lsin da hal qilamiz ayting kelsin o'zi kelaverganda ham bo'lardi darvoqe singlingiz yaxshimi ha rahmat dedi arslon shu bilan ularning suhbati tugadi ertasiga subut arslonning iltimosini bajarish haqidagi va'dasini farizaga aytaymi yo'qmi deb bir zum ikkilandi keyin baribir aytdi fariza ma'qulladi to'g'ri va'da beribsiz prokuratura bilan yaxshi munosabatda bo'lish kerak unda siz yaqinda germaniyaga borasiz-ku? ola ketasiz-da? mayli dedi fariza keyin subutga yer ostidan qarab so'zini davom um ettirdi bugun payshanba yanagi hafta chorshanbada ya'ni besh kundan so'ng ketar ekanman darvoqe bugun vaqtingiz qalay kechki nonushtani birga qilsak subut miyig'ida jilmaydi bugun payshanba degan gapga urg'u bergani kulgisini qistadi vaqtim vaqtim bor dedi juvonning ko'zida mamnunlik uchquni chaqinadi bo'lmasam men baxtliroq ketaman siz o'zingiz boraverasizda maylimi ma? mayli kutaman tunni ular birga o'tkazishdi fariza g'alati gaplar aytdi men men sizdan ortiqcha hech narsa talab qilmayman mayli mayli istagancha yosh juvonlar bilan yuring faqat tozalar bilan ehtiyot bo'ling faqat mana bunaqa beg'araz yaqinligimizga putur yetmasa bo'ldi men sizdan bir chimdimgina mehr bir ho'plamgina muhabbat so'rayman xolos shuni shuginani şu mendan ayamasangiz bas boshqa hamisha har narsada to'laligicha erkinsiz menga zig'ircha qaram yoki qaysidir ma'noda qarzdor yoki burchdor emassiz ish bobida teng sheriklik qilib hisob kitobli bo'lib yuraveraylik men aytgan mana bu munosabatimiz ishga halal bermaydi aksincha taranglashgan chog'larda yumshatishga ko'maklashishi mumkin mana ayolning mardi deya fikran xitob qildi o'ziga o'zi suvut bunaqasi ertaklarda bo'lishi mumkin xolos sen bo'lsang noziqroq qilib yuribsan xumpar bu bunday samimiy mehr bunday beg'araz muhabbat uchun sizga sadoqatli itdek xizmat qilsam ham arziydi fariza fariz jonim suyukli do'stim azizim mehribonam. jonginam lochinim burgutim ular shavqli ishrat ovushida tong otganini sezmay qolishdi